Assalomu alaykum, muhtaram she'riyat ixlosmandlari. Kamina Nuromad Imomov yana sizlar bilan. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Zarracha xatomiz o'zi yetadi, bilganini bola talqin etadi, quyushqondan tamom chiqib ketadi. Tarbiya og'irdir, murakkab, behad. Nasihating bolang quloqqa ilmay, aytganingni ba'zan qo'yishar qilmay, ne chora ko'rmog'ing qolasan bilmay. Tarbiya og'irdir, murakkab, behad. Qochirsangiz bo'ldi jinday e'tibor, yetaklab ketadi iblisi ag'yor, do'ppi boshimizga kelib qolar tor. Tarbiya og'irdir, murakkab, behad. Mas'uliyat sezmasak, bo'lmasak sinchkov, egallab oladi o'rnimiz birov, kuydirib yondirar purkab o't olov. Tarbiya og'irdir, murakkab, behad. So'ng pushaymon yeymiz doim barimiz, axtarib qolamiz xatolarimiz, erur aytgan kabi otalarimiz. Tarbiya og'irdir, murakkab, behad. Nadomat chekmog'ing naqdir albatta, Nur Muhammad ko'zing ochmasang katta, qolgandir dog'da shohlar ham hatto. Tarbiya og'irdir, murakkab, behad. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.